assalomu alaykum aziz bolajonlar salomatmisiz nima deb o'ylaysiz bolajonlar nima deb o'ylaysiz oddiy cd disklardan san'at asari yarata olamizmi ha albatta yaratamiz buni bilib olish uchun bugungi mavzuyimiz eski disklardan turli buyumlar yasash bolajonlar eski cd disklarni nima ekanini bilasizmi keling bolajonlar CD disklar to'g'risida ozgina bilganlarimizni bir qayta eslab o'tamiz bu yaltiroq dumaloq shakldagi o'rtasi teshikli diskdir 1980 yilda niderlandiyaning Philips va yaponiyaning Sony kompaniyalari tomonidan birinchi marta CD disklar ixtiro qilinib taqdim etilgan edi bu disklarning vazifasi asosan eng avval raqamli ma'lumotlarni yozish va o'qish bo'lgan keyinchalik bu butun dunyo bo'ylab cd disklariga audio musiqa yozuvlarini yozish juda ommaviylashib ketdi musiqa albomlarining disklar orqali sotilishi jahonda rekord natijalarni qayd etdi Philips kompaniyasi ma'lumotiga ko'ra dunyo bo'yicha oxirgi 25 yil davomida 200 milliard donadan ortiq CD disklar sotilgan ekan ammo hozirgi paytga kelib esa allaqachon o'ta gigant xotiraga ega flash ma'lumot yetkazuvchi vositalar ixtiro qilindi va hayotga tatbiq etildi bundan milliardlab ishlab chiqarilgan CD disklari ma'naviy eskirdi va keraksiz buyumga aylanib qoldi ba'zilar ushbu disklarni tashlab yuborsa ayrim tartibli odamlar ulardan ajoyib buyumlar yasashni o'ylab qolishdi xo'sh eski CD disklardan qanday buyumlar yasash mumkin bilasizlarmi bolajonlar kelinglar biz ham o'sha qolib ketgan disklardan ajoyib buyumlar yasashni o'rganamiz buning uchun ayrim g'oyalarga ko'ra buyumlar yasashni ko'rib chiqamiz yangi yilga archa o'yinchoqlari yasash biz shaffof archa o'yinchog'i ichiga disk parchalarini solib qo'yamiz yoki o'yinchoq ustiga disk parchalarini yopishtirib chiqib o'ziga xos ko'rinish bag'ishlaymiz yoki turli archa qo'ng'iroqcha yulduzcha va boshqa shaklda kesib o'zidan o'yinchoq yasaymiz ayollar koftasiga disklardan yaltiroq yoqa yasash diskni mayda uchburchak shaklida kesib oling hamda kofta yoqasiga joylashtirib chiqing bundan tashqari kiyim cho'ntaklari sumkalar va etiklarga bezak berish mumkin disklardan chiroyli osma buyumlar yasash diskga chiroyli suratlar chizib va unga chiroyli iplardan geometrik naqshlar to'qilsa juda ajoyib va hayratlanarli ko'rinadi ular eshik oyna va boshqa joylarga osilsa o'ziga xos go'zallik baxsh etadi ayniqsa qo'ng'iroqlar bilan jihozlangan bo'lsa va eshik ustiga osilsa unga sehrli ovozlar hamroh bo'ladi noyob chiroq shunchaki plastik disklari taxlanadigan yog'och moslama yasab unchalik zich bo'lmagan ustunga teramiz o'rtada uzun ingichka chiroq o'rnatamiz yana bir g'oya bir necha disklarni teshib bir biriga birlashtiramiz o'rtasiga chiroq o'rnatamiz qarabsizki sehrli chiroqlar tayyor bolajonlar onalarimiz opa singillarimiz va qizlar uchun bejirim taqinchoqlar yasash agar disk parchalaridan chiroyli shakllar kesib zanjirga taqilsa hech kimda bo'lmagan taqinchoqlar yaratishingiz mumkin idish quti ko'zgu va boshqalarni bezash guldon lagan taqinchoqlar uchun quti va ko'zgularni bezatish mumkin agar disk parchalarini chiroyli kesib yaxshilab did bilan bezatilsa judayam noodatiy va betakror buyumlarga ega bo'lishimiz mumkin gullar uchun disklardan velosiped shaklidagi tuvakni yasash mumkin bunda g'ildiraklar bu disklardan tuvagi plastik qutidan va muzqaymoq cho'plaridan rama sifatida foydalanamiz yana oddiy tuvaklarni ham disk parchalari bilan bezashimiz mumkin CD disklardan qandil va chiroqlar juda nafis ko'rinadi bunday qandillar yaqinlaringizni hayratlantirishi aniq yana disklardan xonangizni bezovchi bejirim ming nurni taratuvchi sharlarni ham yaratish mumkin uyda dekorativ parda va go'zal shirma to'siqchalari yasash mumkin buning uchun yog'ochli moslama yasab olib o'rtasini to'sish uchun disklardan foydalanamiz agar shirmadan ichkari butunlay ko'rinmasligini xohlasak rangli matolardan to'sib foydalansak bo'ladi yana uyga kelgan mehmonlardan ushbu disklarga tashrif buyurgan sana ismi sharifi bilan xotira uchun qisqa tilaklarni yozib berishlarini so'rab osib qo'ysak bo'ladi CD disklardan chiroyli dekorativ jonivorlarni kompozitsiyasini yasash biz o'z did va imkoniyatimizga qarab o'ta go'zal jonivorlarni yasashimiz mumkin eshik va boshqa mebellarni bezash eski eshik yoki eskirgan mebellarga ikkinchi hayot bag'ishlab disk parchalarini yopishtirib chiqish kerak o'z tasavvuringizga ko'ra turli mozaika naqshlarini berishingiz mumkin disklardan uy ro'zg'or uchun foydali buyumlar yasash mayda dumaloq va yassiroq bir xil hajmdagi toshlar terib kelib diskning ustiga yelimlab chiqamiz va bu issiq choynak ostiga qo'yish uchun maxsus taglik bo'ladi yana disklarni saqlovchi plastmassa moslamadan foydalanib ziraklar uchun chiroyli osib qo'yuvchi moslama yasaymiz buning uchun diskni chetlarini bir xil uzunlikda teshib chiqamiz bu ziraklar uchun juda qulay bo'ladi chunki ayrim uzunroq zanjirli ziraklar kutchada bir biriga ilakishib qolishi mumkin bu yerda ham yaxshi saqlanadi va uy jihozidek ko'rinadi muzlatgich magnetlari va qalamlar uchun beriladigan yozuvlar moslamasini yasash buning uchun disklar ustiga matoni qoplab orqa tomoniga yelimlaymiz bolajonlar ko'rdingizmi sizlar bilan disklardan buyumlar yasashni ham o'rganib oldik qalay bu siz uchun maroqli bo'ldimi darslarimiz sizga ichki go'zallik dunyoyingizni boyitishga yordam beradi deb umid qilamiz shu bilan keyingi darslarda uchrashguncha xayr deb qolamiz sog' salomat bo'linglar